Juda ko'pchilik bilmasa kerak. Buni qaranglar. Mana bunaqangi чайный paketchalar bor mana. Choyga solib ichamiz a. Buni qaranglar. Mana ochamiz. Paketcha turibdi. Men har doim mana bunaqangi choyga solib ichsam, tamom qizarib ketib, taxir bo'lib ketardi. Nimaga deb o'ylasam, bitta, ikkita paketi bor ekanda. Mana buni qaranglar. Mana bunaqa qilib ochasizlar. Mana bunaqa qilib ochamiz. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bunaqa turib sekingina o'rtasidan bo'lamiz buni. Mana o'zi bo'layotgan joyi bor mana. Buni qaranglar. O'rtasidan mana sekin qaychi bilan kesib olsak, bu ikkita ekanda mana. Buni qaranglar, ikkita. Mana aytamda ikkiga bo'lamiz. Mana birinchisi, ikkinchisi. Mana solamiz. И mana yerdan mana qaynoq suv solamiz. Mana buni qaranglar. Bu har doim ikkita solganmiz, shunga bu juda ham achchiq taxir bo'lib ketgan. Mana ikkinchisi bitta qoldi. Shu bilmaganlarga jo'natib qo'yamiz mana. Sog' bo'linglar.